axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida qurilish vazirligi tomonidan Vazirlar Mahkamasining qurilish sohasiga oid yagona ma'muriy qurilish reglamentlarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan brifing boshlanish arafasida hozir mazkur brifingni to'g'ridan-to'g'ri efir orqali e'tiboringizga havola qilamiz. Assalomu alaykum. Qurilish vazirligi tomonidan loyiha smeta hujjatlarini ishlab chiqish ekspertizani o'tkazish jarayonlarida resurslarning joriy narxlarini aniqlash va shakllantirishda bir xillikni va mavjud resurslarni inobatga olish bo'yicha yangi tizim ishlab chiqildi. Gap shundaki, qurilish materiallari, ish turlari, mashina va mexanizmlarning yagona bazasini o'zida ifoda etgan qurilish resurslari milliy klassifikatori ishlab chiqildi. Bu esa ko'plab noqulayliklarni bartaraf etishga xizmat qiladi. Ya'ni buyurtmachi, loyihalash va qurilish jarayonlari ishtirokchilari o'rtasidagi hujjatlar almashinuvini loyiha smeta hujjatlari yuritishda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tushunmovchiliklar va xatoliklarni oldini oladi. Statistik va soliq idoralari hisobotlarida farqli holatlar bo'lmasligi hamda hujjatlar almashinuvini unifikatsiya qilishga imkon yaratadi. Albatta, bunda xorij davlatlarining, xususan Turkiya, Rossiya, Qozog'iston va boshqa mamlakatlarning tajribasi, bu boradagi uslubi hamda uning sohaga ta'siri o'rganib chiqildi. Mazkur klassifikatorga 114 mingga yaqin nomdagi resurslar, ya'ni qurilish materiallari, texnikalar va ish turlari kiritilgan bo'lib, bular qism, bo'lim va guruhlar kesimida tasniflab chiqilgan. Bugungi kunda Qurilish vazirligining maxsus portali yordamida ushbu tizimdan foydalanish mumkin. Klassifikatordagi har bir resurs o'zining unikal kodiga ega. Hozirgi vaqtda qurilish resurslari milliy klassifikatori Davlat soliq qo'mitasining yagona elektron klassifikatordagi mahsulotlar va xizmatlarning identifikatsiya kodlari bilan uyg'unlashtirilmoqda. Mazkur amaliyot yil yakuniga qadar Davlat bojxona qo'mitasi, Davlat statistika qo'mitasi va Moliya vazirligi bilan ham amalga oshiriladi. Bu esa tadbirkorlik subyektlari, buyurtmachi va loyihachilar uchun yagona hujjatlar tizimi bilan ishlash, hujjatlar almashinuvida xatoliklar va tushunmovchiliklarni oldini olish, elektron hisob faktura va elektron shartnomalar xizmatlaridan foydalanishdi va eng asosiysi, tegishli tashkilotlarga topshiriladigan hisobot turlarini keskin qisqartirishga imkon yaratadi. Shu yilning yakuniga qadar qurilish resurslari milliy klassifikatorida ishlab chiqaruvchilar va xizmat ko'rsatuvchi tadbirkorlik subyektlari hamda tovar xomashyo birjasi bilan hamkorlikda narx bo'yicha ma'lumotlar almashinuvini yo'lga qo'yish orqali moddiy texnika resurslarining joriy narxlari elektron katalogi ham yaratiladi. Bunda qurilish materiallari, buyumlar va xizmatlar narxining operativ ravishda shakllanishiga erishiladi. Pudrat tashkilotlari uchun mahsulotlarni onlayn xarid qilishga imkoniyat yaratilmoqda. Bu hali hammasi emas. Qurilish vazirligi yaqinda yana bir ajoyib tashabbusga qo'l urdi. Ya'ni qurilishda sifatni ta'minlash va qurilish materiallarini xalqaro standartlar asosida sinash maqsadida qurilishda standartlashtirish respublika markazi huzurida kompleks sinov laboratoriyasi tashkil etildi. Mazkur laboratoriya zamonaviy uskunalar bilan ta'minlangan va xalqaro standartlar asosida 100 dan ortiq sinov usullarini amalga oshiradi. Kelgusida rejalar ko'p. Ya'ni sinov usullarini 500 taga yetkazish, 2025 yilga borib esa 1,5 mingta sinov usullarini qamrab olish maqsad qilingan. Hozirda laboratoriya xalqaro ILAC tashkilotining akkreditatsiyasiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Mazkur laboratoriyada to'suvchi konstruksiyalarning energiya samaradorligi, yuqori mustahkamlikdagi betonlarni sinash, qurilish materiallarining umrboqiyligini prognozlash kabi o'ta muhim sinovlar amalga oshiriladi. E'tiboringizga rahmat. Siz Qurilish vazirligi tomonidan tashkil etilgan brifingni jonli efirda tomosha qildingiz.